Samarqand viloyatida bugungi oxirgi ko'rsatkichlarga ko'ra 44 odam rasman koronavirusdan og'rigani qayd qilingan. 44 odam deyapti viloyat bo'yicha. Boshqa viloyatlarga solishtirganda bunday olib qaraganda uncha katta ko'rinmaydi. Buxoroda juda ko'p, 300 dan ortiq, vodiyda ba'zi viloyatlarda. Mana shu Samarqanddagi koronavirus bemorlari bilan siz muloqot qilishingizga to'g'ri keldimi yoki sizning hududingizda bormi bunday bemorlar? Men hududimda aynan koronavirus bilan og'riganlar, bemorlar bo'lmadi. Faqat koronavirus bilan og'rigan bemorlar bilan muloqotda bo'lgan odamlar bor edi. Bir xodim, bank xodimi koronavirus bilan og'rigan bemorni uyiga borgan bo'lgan. Biz uni karantinga oldik. 14 kun davomida kuzatdik oilaviy. Lekin Xudoga shukr, hech narsa chiqmadi. Yana bir bemorimiz Turkiyadan kelgan ekan, karantin zonada bo'lgan. U ham yana 14 kun uyda kuzatuvda bo'ldi. Karantinda bo'lishdan ko'plar qo'rqyapti ekanda O'zbekistonda. Ya'ni menda qandaydir simptom borligini yoki kim bilandir aloqa qilganimni aytsam, karantinga olib qo'yishadi oilam bilan deb. O'zi mana shu karantinga oldik 14 kunga deganingizdan nima nazarda tutasiz? Nimalar bo'ladi bunda? Unda birinchidan bemor bilan suhbat o'tkaziladi. Bu ham onlayn tarzda bo'ladi. Bemorga hammasini tushuntiramiz. 14 kun davomida karantinga olinganligi, bunga nimalar kiradi? Uni aynan shaxsiy gigiyenaga rioya qilish birinchisi, birinchi navbatda. Ikkinchisi ko'chaga chiqmaslik. Samoizolyatsiya deydi-ku, aynan ana shu xonadondagilar ko'chaga chiqmasligi kerak bo'ladi. Qo'ni-qo'shnilar yoki bo'lmasa qarindoshlar ularga yordam berib turishadi. Bu bemor tomonidan talab qilinadigan narsa faqat shu. Biz har kuni uni holdan xabar olib turamiz. Uni isitmasini bilishimiz kerak va kuzatuv. Bu bemorda biron bir simptom paydo bo'lishini kuzatamiz. Agar mabodo paydo bo'lsa, tegishli joyga xabar beriladi. 14 kun davomida. Endi mana shu tasdiqlangan 44 odam qayerda saqlanadi? Samarqand viloyatining o'zidami ular? Infeksion kasalxonadami? Ular Samarqand viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida davolanyapti hozirgi kunda. Sizga ma'lummi ularni ahvoli qandayligi borasida ma'lumot bormi? Aynan menda bunday ma'lumot yo'q. Umumiy xabarlardan bilaman, ularning ahvoli yaxshi. Lekin shaxsan o'zim shohida bo'lganim yo'q. Himoya vositalari haqida gapirgandingiz. Bilishimcha boshidanoq sizlarga berilmadi bu narsa, to'g'rimi? Hozir qanday bu vaziyat? Boshida qanday edi? Endi bizlarda o'zi vrach bo'lganimiz uchun himoya vositalari o'zi bo'lishi kerak edi. O'zi yilda nima desam, qish kirishi bilan gripp sezon deyiladi. O'zimizda tegishli hujjatlar bilan har bir vrachda qabul vaqtida o'sha himoya maskasi bo'lishi kerakda, formada bo'lishimiz kerak edi. Bu narsalar bo'lgan bo'lmasin, o'z hisobimizdan bo'lardi, lekin doim yetarli bo'lgan. Karantin boshlangandan keyin ma'lum bir vaqt o'tgach bizlarga berildi. Perchatkalar, rezina perchatkalar va maskalar ma'lum miqdorda berildi, gel. Keyin ishxonamizga kirish joyida izolyatsiya zonasi bor. Har bir kirib chiqilayotgan odam dezinfeksiya qilinadi, qo'llariga gel surtiladi, teplovizor bilan isitmasi o'lchanadi va shundan keyingina kiritiladi. Hozirgi kunda shunday. Ishga borib kelishingiz bo'yicha ham ba'zi savollar yuzaga kelganda, mana siz 8 kilometr masofa uzoqlikda yashar ekansiz ishxonangizdan. Lekin 8 emas, 5 kilometr. 5 kilometr. Mana 8 kilometr undan ko'p uzoqlikda yashaydigan xodimlarimiz ham bor edi-da, bor. Hozir shu xodimlarga transport berilganmi? Ya'ni agar o'zining transporti, o'zining mashinasi bo'lmasa qanday ishga borib keladi? Siz qanday ishga borib kelasiz masalan? Shu kungacha men o'zim piyoda borib kelardim. Buncha tashkilotda imkoniyati bo'lmadi bizlarga transport tashkillashtirishga. Shuning uchun oxirgi paytda kasallar soni ko'pargandan keyin bir buyruq chiqdi. Oxirgi 2 kunda poliklinikadan uzoqda yashovchi xodimlarga iloji bo'lsa mehnat ta'tili berildi. Faqat yaqin zonada yashaydiganlar ishlayapti hozir. Shuning uchun siz kechadan ta'tilga chiqdingiz, shundaymi? Ha, men chiqdim. Bu yerda ikkita maqsad ko'zlangan. Birinchisi bu uzoqdan keluvchilar, masalan, aytib bo'lmaydi, infeksiya tarqatuvchi bo'lmasligi uchun, masalan, rayonga. Bu birinchi maqsad. Ikkinchi maqsad shu kelib ketishni osonlashtirish uchun shunday qilindi.
oson emas 5 kilometr u yoqqa, 5 kilometr bu yoqqa piyoda borib kelish. Shunday to'g'ri. Taksi olish ham hozir uncha xavfsiz narsa emas, to'g'rimi? To'g'ri. Masofa saqlanmaydi begona odam bilan o'tirsangiz. Ha, masofa saqlanmaydi. Shifokorlarni, umuman tibbiyot xodimlarini virus bilan kurashdagi bir front chizig'ida bo'lgan odamlardek ko'ramiz-da, chunki birinchi o'rinda tibbiyot xodimlari mana shu virus bilan kasallangan odamlar bilan to'qnashadi. Siz nima deb o'ylaysiz? O'zi hukumat tomonidan, davlat tomonidan yetarlicha himoya, yetarlicha qo'llab-quvvatlov, dastak bo'ldimi shifokorlarga, tibbiyot xodimlariga mana shu pandemiya paytida? Ma'lum ma'noda dastak bo'ldi. Men o'zim rostini aytaman, bizning mamlakatimiz shu darajada nima desam, qat'iy choralar ko'ra olishiga xursand bo'ldim-da. Chunki bizda darajamizdagi davlatlar bilan solishtirganda bizda shu karantin yaxshi yo'lga qo'yildi. Menimcha shunday. Bizlarga bunda ichki ishlar xodimlari, Milliy gvardiya yordam beryapti. Bu juda ham yaxshi. Men uchun bu masalan qo'yilayotgan masalan cheklovlarda. Lekin bu bir tarafi, lekin ikkinchi tarafi agar har bir odam o'zida qandaydir bir shubha uyg'onganda koronavirusga test topshira olish imkoniyati bo'lganda yaxshiroq bo'lardi. Mana shu narsa ham bo'lganda qo'shimcha. Men shunday, hozir Koreyada shunday butkalar bor ekan. Istagan odam topshirar ekan, o'zini holatini bilib olar ekanda. Ya'ni hozir mana 1800 odam kasallangan deyapti rasman O'zbekistonda. Aslida agar u test qilinmasa, aslida u bir necha barobar ko'p ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Buni boshqa davlatlarda ham e'tirof etishyapti. Faqat test qilinganlar ro'yxatga kiritiladi. Ha, faqat test. Bizlarda hozirgi kunda kasallik aniqlanganlar va ular bilan kontaktda bo'lganlardan olinyapti-da. Bu bir so'z bilan aytganda bizda bir so'zi podlejashiy. Ya'ni kontaktda bo'lganlar yoki shubha ostida bo'lganlardan olinyapti. Har bir fuqaro topshirish imkoniyati yo'q. Lekin mana shu qattiq choralarga qaramasdan hamma joyda, bu O'zbekistonda ham, boshqa joylarda ham baribir o'sishda davom etyapti kasalliklar soni. Siz o'zingiz shifokor sifatida nima deb o'ylaysiz? Nimaga shunday bo'lyapti va bu tabiiy hol? Bu odamzotni xarakteri desakmikan? Haligacha odamlar yetib borgan yo'q vaziyat og'irligida. Bizada shundayki, o'z ko'zi bilan ko'rmaguncha tushunib yetmaydimi? Men o'zim ham kuzatib o'tiraman. Karantin bo'lishiga qaramay, ko'chada bemaqsad yurgan odamlar ko'p. Gohida to'xtatib, siz nega ko'chaga chiqdingiz deb so'rashga ham, so'ragisi ham keladi-da. Lekin ularga tushuntirish qiyin bo'lyapti. Shu transportni kamaytirilgan hisobiga kam bu, lekin baribir bor. Bolalar o'ynab yuribdi ko'chada. Keyin yana boyagiday e'tibor bergan bo'lsangiz, nima uchun tarqalib ketdi? Chet eldan kelgan odamlar uyida bazm uyushtirgan yoki o'zi bazmga borgan. Shunday holatlar ham bor bo'lishini o'zi odamlar tushunib yetmaganini bildiradi-da. Hatto televizorda ham aytilyapti, har kuni har yarim soatda ishlatilyapti. Bilmadim. Lekin ba'zi narsalar bizning urf-odatlarimizga qaraydigan bo'lsangiz, mayli endi to'yni sal o'tkazmay turish mumkin, kechiktirish mumkin yoki boshqa yo'li bordir, lekin dafn marosimlarini oladigan bo'lsangiz, janozaga baribir bizning o'zbek xalqimizda qarindosh urug' kelish kerak va bilishimcha shunday ham bo'lyapti. Masalan, o'zim kecha eshitdim, bir tanishimizning shu yaqin odami o'tib qolgandan keyin barcha qarindoshlar borishgan, bola chaqalari bilan. Demak, bunaqa paytda qanday buni bartaraf qilish mumkin? Bunday paytda menimcha o'sha bizda masalan mahallalar bor. Faqat ularni qo'ldan keladi. Ma'lum bir xonadonda shunday hodisa yuz bersa, o'sha yerga borib tushuntirish kerak deb o'ylayman. Ko'ngil so'rashda erta kech bo'lmaydi. To'g'ri, og'ir, lekin o'sha paytda eng yaqin qarindoshlarga bildirib turilsa, qolgan odamlar karantindan keyin kelib xabar olsa ham bo'ladi deb o'ylayman. Siz o'zingiz qanday his qildingiz shifokor sifatida mana shu pandemiya paytida, karantin paytida ishlayotganingizda? O'zingiz xavotirdamidingiz uni yuqtirishdan yoki bolalaringizga, oilangizga buni uyga olib kelib yuqtirishdan
qo'rqdingizmi? Chunki baribir kasallarni ko'p ko'rayotgandingiz. Qo'rqdim albatta. Qo'rqdim, vahima ham bo'ldi. Ayniqsa birinchi kunlari juda qattiq qo'rqdim. Chunki uyimda onam bor, yoshlari katta. Sog'lig'i uncha yaxshi bo'lmagan xo'jayinim bor, yuraklarida muammosi bor. Shundan qo'rqdim albatta. Men vrach sifatida tushunaman, yosh odam organizmida bu kasallik yengilroq kechsin. Lekin katta yoshli odamlarda og'irroq kechadi. Baribir qo'rqdim. Qo'rquv bo'ladi. Xohlaysizmi, yo'qmi? Qo'rquv bo'ladi. Lekin baribir odamda o'zida ishonch ham bo'lishi kerak-da. Kuch, ishonch. Yo'q, biz shuni yengamiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat ana shu qoidalarga rioya qilishimiz kerak. Lekin doim miyada shu fikr bo'lib turadi-da, magazinga kirganda ham. Buni bunday ishlayman, buni bunday qilaman. Ana shu narsa bo'ladi. Shu har bir odamda bo'lish kerak deb hisoblayman-da. Har bir odamda. Maskani taqdimi nega taqqanini tushunmaydi kerak. Shunchaki emas u. Ishtirok to'lamaydi. Xushyorlik bo'lish kerak. Ha, xushyorlik albatta bo'lish kerak. Har bir kishida. Bitta shifokorlarmi? Shifokor ko'zini qanday tutishni biladi baribir. Lekin oddiy fuqaro ham bilishi kerak deb o'ylayman. Ko'p gapiryapmiz, shifokorlarga hurmat e'tibor va shifokorlarning qahramonligi haqida. Mana shu pandemiya va karantin tugagandan keyin nima deb o'ylaysiz? Davlat tomonidan shifokorlarga, tibbiyot xodimlariga e'tibor o'zgaradimi? Yo shundoq ham yaxshimi deb e'tibor? Endi men o'ylashimcha shu karantin davrida davlat baribir ma'lum bir iqtisodiy qiyinchilikka uchraydi, to'g'rimi? Lekin bunday olib qaraganda shifokorlar oyligini oshirish kerak. Bu shu muammo edi, hozir ham muammo bo'lib qolyapti-da. Shifokorlar oyligi. Yetarli shunday bo'lishi kerakki, shifokor faqat o'zining ishini bajarishi kerak. Men qanday pul ishlay, nima qilay degan fikr kelmasi kerak shifokorga. Xayoliga. Faqat o'z ishini bajarishi kerak. Hozir ham shunday qilyapti. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, men bundan hattoki quvonaman. Bizlarga qancha ta'zir bo'lishiga qaramasdan, hozir kunda aynan masalan men ishlayotgan poliklinikada bironta shifokor yo hamshira ishdan bo'shab ketmadi. Yoki bo'lmasa men o'zim ketaman ta'tilga degan kishilar bo'lmadi. Qachonki taklif qilinganda ketishdi. Men shundan xursand bo'lamanda, qochib ketishmadi, ishlayapti. Menda hattoki o'zimda ham mana shu ichki jang oldidan o'zingizni qo'lga olasiz-ku. Shunday holat bo'ldi-da. Bizda shunday holat bo'ldi deb o'ylayman. Shundan xursand bo'laman. Keyin birinchisi oylik bo'lsa, ikkinchisi shu avval ham men ko'tarib chiqqan masala, birlamchi tizimda reforma o'tkazish kerak. Baribir shuni qilamiz deb turishgandi, lekin shu qoldi, shu narsa davom etsa degandim. Ya'niki bolalar va kattalar uchun alohida poliklinikalar tashkil qilindi. Mana hozirgi kunda ham shuni ko'rdik, qanday bo'lyapti. Aralash bo'lganda qanchalik xavflida har xil bemorlarni ayni paytda bitta joyda turish. Ana shu uchun ham necha marta taklif qildik, shuni umid ham qilaman, yana kurashaman bu uchun. Siz aytgan reformalar doirasida mana ko'p shifokorlar aytadi, hali ham shu yozish, chizish juda ko'p. Hatto kasallarni ko'rishga vaqt qolmaydi. Faqat yozish kerak, nimandir to'ldirish kerak. Ma'lumki, hali ham shu sog'liqni saqlash tizimida elektronlashtiruv tatbiq qilinmagan. Ya'ni bemorlarning ma'lumotlari bitta data bazasida saqlanmaydi va bu ham ko'p o'sha yozish, chizuvga olib keladi-da. Demak, mana shu ham sog'liqni saqlash tizimida hali katta islohot qilish kerakligini taqozo etyapti. Shunday emasmi? Shunday. Bunga harakat bo'lyapti xolos, lekin hozircha bir katta siljish bo'lgani yo'q. Hozircha bizlarda faqat aholining ro'yxati tashkillashtirildi. Lekin har bir har bir fuqaroga bittadan karta tuzish imkoniyati bo'lgani yo'q. Oddiy texnik sabablarga ham ko'ra, bunday o'ylab qarasang. Chunki bu uchun yaxshi ishlaydigan internet kerak, birinchi navbatda texnika kerak-da. Chunki hozircha o'sha avvalgi o'zimizni qo'lda yozib ish qilyapmiz. O'sha hujjatlar ham kamaytirilsa bizga qiyin bo'lmasdi. Hozirgi kunda ham onlayn bizdan hujjat talab qilinadi. Qayd aynan o'shani o'zi qog'ozda ham bo'lish kerak-da. Nimaga bunday? Shunday davom etyapti. Nimaga bunday?
Chunki boya aytganimdek, mana bu tizim doimiy ishlamaydi. Masalan, bizga qandaydir ma'lumot kerak bo'lsa, o'shani joyida topib bera olmaydi-da. Mana shu mana shu deb darroq. Mana shu narsa bizada qo'lda bo'ladi, o'shalardan ko'rsatib beramiz. Oddiy masalan, bemorning ambulator kartasidagi ma'lumotlar ambulator kartada yaxshiroq saqlanadi. Aslida bu narsa hammasi elektron kartada bo'lish kerak, hozircha bu narsa imkoni yo'q. Sog'liqni saqlash tizimida endi mana o'zimiz ham ko'rib turibmiz, viruslar asri bo'ldi bu. Chunki o'tgan asrda bakteriyalarni bilan kurashishni o'rganib oldik. Lekin ruslarda bir gap bor, svyato mesto pusto не бывает deydi. Bakteriyalarni qo'ldik, kurashib, lekin buni o'ldiga o'rnini viruslar bosyapti. Bular sani butun dunyo tan olyapti-da. Shu virusologiyani yaxshiroq rivojlantirish kerak deb o'ylayman. Chunki hozirgi kunda xabaringiz bor, xususiy firmalarga ham COVID-19 ni aniqlash testlarini qilish mumkin deb ruxsat berildi. Lekin buni iloji bo'lmadi. Nimaga? Chunki oddiy virusologga o'zi yetishmaydi. Shu testni o'tkazadigan odam o'zi yo'q. Hozir bu viruslar shunday narsaki, u yo'q bo'lib ketmaydi, u yana ham rivojlanib ketaveradi. Bizlar ham xuddi shunday virusologiyani rivojlantirishimiz kerak. Har bir mashhur respublika miqyosida, viloyatlarda, shaharlarda shunday mutaxassislar bo'lishi kerak. Rahmat sizga, Sunbul opa. Menga yoqadigani siz har doim yumor bilan, hajviya bilan yondashasiz. Hatto vaziyat qanchalar qiyin bo'lmasin, baribir siz pozitiv bir ijobiy yondashasiz hamma masalaga. Shunday yaxshi kayfiyatda qoling va kasal bo'lmang. Va katta rahmat, o'zim nomimdan shaxsan o'zim rahmat demoqchiman shu ishingiz uchun va intervyu uchun katta rahmat. Xayrli kun.